Hammaga assalomu alaykum. Bugun 29-aprel ICT bo'yicha kunlik tahlilni biz boshladik. Bugungi tahlillarimizda DXY, JPY-USD, EURUSD va S&P 500 va Nasdaq bo'ladi. Demak, DXY dan boshladik. DXY da qaragan bo'lsak, tepada buy side'lar bor. Yaxshi buy side'lar bor. Uning tepasida magnitli zonalarimiz ham bor. Mana ko'rib turganimizdek D1 da kunlik time frame'da gap bor. Birinchi magnitli zona o'sha gap va ikkinchi zona haftalik time frame'imizda mana bu FVG. Mana shu FVG gacha ishlab olishimiz mumkin. Ungacha borgancha nimalar bo'ladi? Tak. Bizda PDR zonalarimiz bor. H4 da mana ko'rib turganimizdek selga ishlagan FVG bir marta ishlab yorib o'tgan va IFVG bo'lib qolgan. IFVG bo'lib qolib, mana shu yerdan kelib I+ OB ham bor. Shu yerga kelib keyin chiqib ketishimiz mumkin. Ilyuju kemasdan uchib ketyapmiz. Hozir qarashimiz kerak narxga. Menimcha mana shu yerga kelib PDR zonadan ko'tarib ketamiz. Mana bunda premium diskount topganimizda ham 50 dan uje tushgan. Menimcha bu yoqqa tushmasa ham kerak. Tak tushsa yaxshi bo'ladi. Lekin 50% dan pastga tushgan. Birinchi targetimiz mana shu bo'ladi. Buy side liquidity birinchi targetimiz shu bo'ladi. Ikkinchi targetimiz MAP bo'ladi. Hozir biz agar birinchi targetni olsak, birinchi targetni olib, agar mana shu switchamiz H1 switchamiz mana shunday polni mana shuni yopilsa, mana shunday yopilsa, ko'rib turganimizdek mana shunday yopilsa, mana bunday tech berib, pastga tech berib, ikkinchi buy side zonamizgacha boradi. O'sha D1 gapgacha. Shuni ko'rishimiz mumkin DXY da. Endi JPY ga o'tsak, JPY maksimumni yangilab qo'ydi, SMT berdi. SMT berib, endi birinchi keladigan zonasi H2 da adashmasam, H2 da IFV ga bo'ladi. Agar mana shu zonani mensimay ketsa, dalchi oqishi mumkin sell side gacha. Bizga oqqani yaxshiroqchi ham. Ana o'qigancha. Biz nimani ko'ryapmiz yana? Xuddi o'sha narsa DXY da mana bu yerda 2 marta surib o'rgan gap bor. H2 time frame'da o'shani kelib bizga mana shunday kelib o'qib berib, bir marta mana bu sell side'ni olib, keyin bitta tech berib, keyin ikkinchi zonadan qo'shamiz biz dalivkani. Shunaqa zonani kutyapmiz. Mana shu yerdan birinchi savdoga qo'shila olmasak, mana bu yerdan qo'shila olmasak, ikkinchi savdo mana shu yerdan qo'shamiz. Ikkinchi savdo mana shu yerdan qo'shila olamiz saytgacha. 1 ga 5, 1 ga 4 ishlab olishimiz mumkin mana shu yerdan. Mana shunaqa bo'ladi. Bunday keladi. Qo'shib yuboramiz. Hozircha shular. GPY da uncha ham yaxshiroq target yo'q lekin. Bakka unga qaramay tursak ham bo'ladi. EURUSD ga o'tamiz. EURUSD ga haftalik time frame'da magnitli zona bor. U ham weekly FVG ga tushishi mumkin shu hafta. Agar tushishi mumkin, sababi mana shu OB dan mensimasa tushib ketadi. Agar shu OB qaytarib olsa, ozgina qiynalamiz. Lekin OB ham mana shu yergacha-da. Bizda H4 FVG bor. Ko'rib turganimizdek, bu ham o'sha bizani premium zonada. Gambox tortib olsak, mana o'sha 50% dan teparoqda H4 FVG bor. Agar H4 FVG mensimasa, IFVG miz bor. Bu ham H1 IFVG. H1 IFVG dan bor. Oqib ketishi mumkin. Bunga ham xuddi o'sha ssenariy DXY-nikidek, agar mana shu
FVGni narx tushgandan keyin mensimay agar yopilsa, bitta tushgandan keyin mana bitta откатdan qo'shib olamiz savdoga mana shu yerda. Mana shu sell saytda oladi. Mana shu olgandan keyin bitta tepaga beradida ham dalcha oqadi. Shuni ko'rishimiz mumkin. Mana xuddi mana shundoq. 1/3. Kichikroq time frame'ga kirib, ko'proq error qilib savdo qilsak bo'ladi. Eng zo'r magnit mana shu weekly FVG bunga. Mana shu yergacha tushishi mumkin. Undan keyingi naqd harakatini keyin hal qilamiz. S&P 500 ga qarasak, S&P 500 da Debr time frame'da yaxshi targetlar yo'q, lekin Nasdaqda bor. Nasdaqda qarasak, Debr FVG bor. Narx FVG ga tushishi katta ehtimol bor. Chunki mana shu ana ular shunaqa narxlarni yaxshi ko'radi. S&P 500 bilan Nasdaq. Sraz to'ldirib ketishga harakat qiladi tezroq. Buni nisbatida sell side ham bor. Sell side liquidity ham bor. Mana shu Debr FVG ni tepasida. Nima tushishini bemalol kuzatishimiz mumkin. Tushgandan keyin uje tiquramiz. Tushgancha ham zona qarab bemalol ishlasak bo'ladi. Shu hozircha. Bunda ham H4 ga IFV ga bor. IFV ga tushishi mumkin. Sell side'lar bor bunda ham. Shu bilan bu haftada shunaqa analizlar. Hammalaringizga rahmat. Sog' bo'linglar.